Koşun eke dediniz. Ha, koşun eke. Ana hazır. Tomda 9-inchi qavatidamiz, ya'ni binoni shu yerda tomni yopib berishyapti. Eng arzon tushadigan usuli shu bo'ladi, o'rtoqlar. Rastvor tayyorlanyapti, uni bu yoqqa сразу quyilyapti. Uylarni tomini ham qilib berishyapti ekan. Uyga nisbatan o'rtoqlar, loyga nisbatan 2 barobar tez va 2 barobar arzon tushadi, o'rtoqlar. Ishonchli deb aytishyapti, sinovdan o'tgan. Mana ular tepasi bu yerda ham qandaydir yozgi mansab qilishadi. Shunday bo'lsa-da gips blokni foydalanib qilishyapti. Значит, bu katta inshootlar uchun ham sinovdan o'tgan. Uyni tomiga bemalol bo'ladigan narsa. 2 barobar arzon va 2 barobar tez bitadi. O'rtoqlar, Andijonning qoq markazidamiz. Ayni paytda bu yerda odamlar uchun qulay bo'layotgan ish ketyapti. Ya'ni tomga loy bosish. Ana 9-inchi qavatdamiz, o'rtoqlar. Mana shu yerga qanday qilib loy bosib bo'lardi? Loy bosib bizni rastvoridan tomga loy o'rniga bosib berilayotgan narsa, bu loyga nisbatan yengil va ish tez bo'lishi bilan ajralib turadi. Hoji Akbar akamiz shu ish bilan tashkillab shug'ullanyapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bor. Yaxshisiz. Akani oldindan taniyman. Penoblok uskunalarini ishlab chiqarishardi. Hozirgi paytda shu gips blokni uskunasidan tomga loyni o'rniga tomshuvoq qilib berish xizmati bilan shug'ullanyapmiz. Bilan shug'ullanyapmiz. Xo'p, bu loydan xo'p, afzalligi yengil ham sifatli. Xo'p, bu boshida hozir qarangda aytib o'taylik, qayerlarga xizmat ko'rsatamiz? O'zbekiston bo'ylab asosan hozir Andijon, Namangan, Farg'ona, Toshkentda xizmat ko'rsatyapmiz. O'zimizga yaqinroq joylarda. Bolalar bor brigada. Albatta. Ha? Bo'ldi. Endi sifati va narx-navosiga to'xtalib o'tsak, akajon, buni mana bu taraflar polni quyib bo'lindi. Ha. Aka, bular qarangda, mana shu yer, mana ochiqlik shunday. Vassa qoqilgan, ustiga mana qa, xo'p, material olib berishgan. Shuning ustidan bemalol. Kigizga o'xshagan material. Kigizga o'xshagan, eng zo'r materialdan olib berishdi bular. Ha, ko'pchilik karton bilan bo'z olib beryapti. Endi kim nimani olib bersa, shuni solib ustidan qilib beraveramiz. Endi narxlari 5 santimetrdan 10 santimetrgacha bo'ladi. Narxi 35 mingdan 55 minggacha kelishilgan holatda. Endi ha, baland pastligi. Xo'p, keyin ashunaqa holatlarini bizga uzoq yaqinligi ashuni holatlarga qarab narxlarini o'zaro kelishamiz. Endi asosan 35 mingdan 55 minggacha bo'lyapti. Asosan. Ha, o'zi bizniki vodiydi Namanganda. Lekin bu 1 kvadrat xizmat haqqi hamma narsasi ichida. Endi faqatgina bizga mana utuplitilga, xullas tayiga material olib beradi, keyin suv chiqarib bersa, bu yoq hali yangi. Yangi ekan. Ha. Xo'p, suv chiqarib beradi, elektr beradi, bo'ldi. Materiallarni o'zimiz olib kelib, penasini bunga ketadigan asosan gips ketadi, sement ketadi. Qolgan mahsulotlari bizdan xizmat haqqi. Endi bo'ldi. Ha. Loy shuvoqdan afzalligi ham sifat. Qilash ham juda yaxshi. Ha, aka, bir narsada bir bu taraflar eskiroqmi? Bu yog'i ham yangi ekan. Va qancha vaqt ichida yopib bera olamiz? Endi bir kunda, xo'p, mana shunaqa vassa qoqilgan bo'lsa 150 kvadratgacha qilyapmiz. Agar plita bo'lsa, plitaning ustida 300 kvadratgacha, 200-300 kvadratgacha. Plitaning ustida hech narsa solish shart emas. Endi asosiy teshiklarni, hali bir-biriga yaqinlashgan teshiklarni yopib o'tib ketamiz. Plitaga hech narsa shart emas. Shart emas. Buni vassaga endi orasini ko'ryapsiz, ochiq. Buni yopish uchun karton, bo'z, endi kimdirlar xohishingiz, xolaganingiz, xolasangiz qora qog'oz olib ustiga bo'z olib bersangiz ham bo'laveradi. Siz nima olib bersangiz shuni qo'yib, chiroyli qilib beramiz. Tushunarli. Xo'p, mana bu yerda xomashyoni ko'rib turibmiz. Bu yerda sement qo'shilgan. Gips, sement, pena. Gips, sement, pena bilan aralashtirilgan qorishmani mana shunday qilib quyib berishadi. Xo'p. Aka, hozir o'rtacha masalan 35 mingdan uylar qotib qopti. Ha, bular qotib qolgan mayli. Yog'ochlarni chirishi masalasi savol bo'lib qolishi mumkin. Yo, endi bunga dimoxod qilib ketiladi, abizatni dimoxod qilib qo'yiladi edim-bedim. Lekin bu unaqa zak tortadigan yo o'zida namushob turadigan narsa emas bu. Aha. Bu unaqa chiritib nima qilib yormaydi.
Bu degani gips bilan misolam uyda chekkalarini atko solamiz. Xuddi o'sha yerlar chirib ketmaganda bu ham. Yo'q, xuddi shunday. Chirib netmaydi. Endi loydan ancha afzalligi yaxshi, suv o'tib ketmaydi bundan. Xo'p, yengilligi qanday? Akajon masalan, loyga nisbatan 5 santimetrligi 2 santimetr loydi yukini oladi. Misolan 2 santimetr loy 5 tonna bo'lsa, bu 5 santimetr bo'lsa 5 tonna oladi. Pishiqligi, pishiqligi undan pishiq. Loy misol suvda eriydi. Misol somoni kam bo'lsa yorilib ketadi. Bu yorilish, porilish unaqa narsa bo'lmaydi. 5 santimetr narsa ham mana yuryapsiz, ko'ryapsiz, qimillab netgan yo'q. Yo'q, qimirlagan yo'q. Yaxshi, shuni aytaman. Lekin 2 santimetrli loyni ustidan yursangiz, albatta vasala qimirlaydi-da. 5 santimetr loy qilsangiz, u endi mehnati o'ziga yarasha. Tushunarli. Uni hisob-kitob qilganda men taxminan o'ylab ko'rdim. 2 baravargacha arzon tushyapti. Mehnat haqini va kunda loyni tepaga olish, u masalan juda qiyin masala bo'lib ketganda bir nechta uskunalar. Vasali tomlar bo'lsa 100 kvadrat. Agar plitali tomlar bo'lsa 200-300 kvadratgacha. Demak, bitta tomda 2 kunda taxminan nima deydi, yopib bo'lasiz. Albatta, ha. Bu juda tez bo'ladi, juda tez bitadi. Qurishi necha kunda quriydi? Endi hozir havo sal pasaydi, 10 kun, 15 kunda quriydi. Lekin ustidan yurish bo'ladigani bir 20 minutda yursa bo'laveradi. Ha, 20 minutdan keyin suvda yurib ana qilsa bo'ladi. Bugun quygandikida ertasi kuni yurib ish qilsa bo'ladi, lekin qurishi asta-sekin quriydi. Lekin yaxshi quritib olsa yaxshi, lekin haligi nima deydi, sinish finishlar kam bo'ladi. Endi misol o'z vaqtida yurib chiqib keta ola olamizda bemalol. 10 kunda lekin zo'r quriydi, 10 kun 15 kunda oqarib. Tushunarli. Hop, telefon nomerlari ekranda turibdi. O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz deyishyapti. Murojaat qilsangiz, yana to'liq ma'lumot olasiz. O'zlari borib, o'zlari quyib, hamma narsani chekib berishadi.